Assalomu alaykum, hurmatli Uyg'ur vatandoshlar, qanday ahvolinglar? Yaxshimi? Bugun 12 oyning 16-kuni. Dunyoning burilish nuqtasida turayotgan, dunyoning burilish nuqtasini ko'rayotgan bir tarixiy davrni ko'ryapmiz. Amerikaning saylimi dunyoning saylimi bo'lib qoldi. Joe Biden efendim saylanib qolsa, dunyoning siyosiy vaziyati boshqa shaklda mangdigan. Trump efendim saylanib qolsa, dunyoning vaziyati boshqa shaklda mangdigan bir siyosiy vaziyat ko'rinib turibdi. Tunugun Cumhuriyetçiler Partiyasining bosh rahbari McConnell efendi temir so'qidigan yo'g'on bozgan bilan Trump efendimning keyindan kelib beshiga keltirib turib berini sapdi. Trump efendimmi danq etib qopti. Amerika Kengash palatasida ishlaydigan Cumhuriyetçiler Partiyasining bosh rahbari McConnell efendimning bundaq o'ylamagan yerdan tuyuqsiz chiqib Trump efendimga zarba berishi Trump efendimni xuddi bir chaqmoq so'qayotgandek bo'ldi. Prezident Trump efendimni qo'llayotgan va Cumhuriyetçi partiya a'zolariga nisbatan yer yerilib osmonda chaqmoq chaqqandek bo'lib ketibdi. Hozircha buningga qarta Trump efendim hech qanday inkos qaytarmay jim turib qoldi. Amerika Avam palatasida ishlaydigan Cumhuriyetçi partiyasining bosh rahbari McConnell efendi ochiq oshkor holda bütün Cumhuriyetçiler partiya a'zolariga chaqiriq qilgan shaklda Joe Biden efendimni qo'llanglar degan chaqiriqni qildi. Bunda aytganda 1-oyning 6-kundan burun Prezident Trump efendimning qilayotgan jiddiy xizmatlariga nisbatan bir chelak so'g'oq suv quyibdi. Tunugun McConnell efendim ochiq oshkora holda nutq so'zlab Joe Biden efendimning prezident bo'lganligini tabriklab, shuning bilan birlikda Harris xonimning tunji Amerika ma'mur prezident bo'lganligini tabriklabdi. Yana shu nutqisida Prezident Trump efendimning keyindan bir pichoq silvitib, chandurutmay Trump efendimni mediyaligan so'zlarni qildi. Prezident Trump efendim mush 4 yil ichida anday yaxshi xizmat qildi, bunday yaxshi xizmat qildi. Endi yana qilib qolgan 3 hafta ichida qilishga tegishli muhim ishlarni qilib olsin degandek so'zlarni qildi. Tunugun bu xabar chiqqandan keyin Prezident Trump efendimni saylamagan odamlar Amerikada shunda xo'shal bo'lib ketibdi. Xo'shalligida usul o'ynab, ko'ranglab, tas qapti jini ichiga patmag'ini. Trump efendim tugidi, Trump efendimning ish bitdi deyib ketibdi. Trump efendimga va Trump efendimning qo'llovchilariga yordam eng ehtiyojli bo'layotgan mushundaq mezgilda yig'yandan balo qazo qarindoshdan keladi degandek ish bo'ldi. McConnell efendim bo'lsa, o'ziga vakolat emas, Amerika Kengash palatasining Cumhuriyetçiler partiyasining rahbari sifatida so'zlab qolmasdan, ya'ni 1-oyning 6-kuni qarshi so'z qilmanglar. Saylamning natijasi bekitilib bo'ldi. 1-oyning 6-kuni uni saylaymiz, buni saylaymiz. Bir-birimiz bilan satlashib qolmayli degandek so'zni qildi. Bunda aytganda McConnell efendi aslning qonuniy yo'llar orqali hal bo'ladigan yo'lni kesib tashlabdi. McConnell efendim nima uchun vaziyatni o'ngshash uchun aldiroq sonliq bilan o'zini baldur oshkorlab qo'ydi? Bu masalaga kelsak, kuzatuvchilarning deyishicha, bundaq bir ishlar sabab bo'ldi. Hammamizning xabari bor, Amerika Adliya ministri Barr efendi istifa berdi. 12-oyning 23-kuni xizmatidan ayrildi ekan. Barr efendi istifa berish uchun Prezident Trump efendimga qarata istifa xati yozibdi. Bu istifa xati intayin g'alit ekan. İstifa xitining asosli mazmuni bo'lsa, Prezident Trump efendimga qaratib, "Sen menga yana bir qitim Amerika Adliya bosh ministrlik xizmat vazifasini berding. Meni Amerika xalqi uchun xizmat qiladigan fursatni yaratib berganliging uchun intayin rahmat aytaman. Lekin sen Amerika xalqi uchun nihoyatda muhim xizmatlarni qilding. Lekin sen mush xizmatlarni qilaman deb ko'rilib boqmagan hujumlarga uchrab kelding. Menmi sen uchun qo'limdan kelishicha qilgan xizmatlarimdan intayin faxrlanaman. Lekin sen Amerika xalqi uchun mislsiz ko'rilib boqmagan to'klarni yaratding. Buning badaliga qarta Amerika hukumat qatlamlari ichidan og'ir zarbaga uchrab ketding. 2016-yili prezidentlikka saylanganingda senga qarshi bo'lgan kuchlarga qarta chaqiriq qilib talash tortishlarni qoldirib qo'yib birlikda Amerika davlati va Amerika xalqining manfaati uchun natija yaratayli deb chaqiriq qilgan eding. Lekin bu chaqiriqingga aksicha sana zarba berish, yo'lingni to'sash, sana zarba berish chora usullar intayin qabih bo'lib, bu qabih usullar chekidan eshib ketdi. Hatto sana Rossiya bilan til biriktirgan deb xizmatda seni palash holatga tushirib qo'yib, hukumatingni tatib olmoqchi bo'ldi.
Bar әпәндімнің xitidagi bu mazmunlar haqiqatan to'g'ri. Amaliyotda Prezident Trump dastlabki 2,5 yil ichida hech qanday xizmatlarni yaxshi qilolmay, ustidan arz qilgan shikoyat ishlar bilan aldirаш bo'lib ketdi. Prezident Trump әпәндім 2,5 yillik da'vo ishida utib chiqqandan keyin uturgan tarafga nisbatan ularni masxara qilmay, aksicha do'stonlik qo'lini uzatdi. Prezident Trump әпәндімнің do'stonlik pozitsiyasiga erishgan javobi bo'lsa, biqiniga pichoq, tumshug'iga mush bo'ldi. Bar әпәндімнің xitida yana tan kelgan bundaq ig'ir hujumlarni xeyli odamlar bardoshlik berolmaydi. Mushundaq sharoit ostida sen Amerika va Amerika xalqi uchun nihoyat zo'r iqtisodiy asoslarni yaratding. Umidsizlangan odamlar uchun umid yaratding. Sen Amerika davlatini qaytadan kuchlantirding. Amerika armiyasini qaytadan kuchlantirib, O'rta Sharq davlatlariga tinchlik shartnomasini barpo qilib, O'rta Sharq davlatlariga zaytun daraxtini tikding. Degandek, mana shunday xatlarni yozibdi. Mush xatning mazmunidan Prezident Trump әпәндім Bar әпәндімni xizmatdan bo'shatibdimi? Xizmatidan istifa bergan odam shunday xat yozamdi? Bu bir cho'ng savol. Endi ikkinchi nuqta bo'lsa, oldimizga dushanba kuni biletning xulosa kuni chiqibdi. Amerika asosli medialarning tarqitishicha, Joe Biden әпәндім saylandi. Joe Biden әпәндім 306 ovozga erishdi. Ularning demoqchi bo'lgani, talash tortish bo'layotgan shtatlardagi shtat boshlig'i yetkazgan sonni asos qilibdi. Amaliyotda shtat parlamenti, ya'ni xalqqa vakillik qiladigan saylam komiteti saylam ovozini Prezident Trump әпәндімге taqdim qilibdi. Bunda aytganda bir shtatda ikki xil shaklda bilet tashlash vaziyati ko'rilibdi. Bu vaziyat endi 1-oyning 6-kuni Amerika Kongressida muzokara qilib qarordan o'tkazilgan. Shundaq vaziyat shakllanayotgan mezgilda bugun McConnell әпәндімнің qilgan nutqisi, Bar әпәндімнің yozgan istifa xatlari orasida murakkab masalalar bor degan gap. Endi 3-masala bo'lsa, texmi murakkab bo'lib, General Flynn әпәндім bilet sanash Dominion mashinasini tekshirib, uning natijasini Amerika sotiga bergan ekan. Amerika Oliy sud mahkamasi bilet sanash Dominion apparatining xatolik ahvolini bosirib qo'ygan ekan. Dominion bilet sanash apparatining ba'zi bir uchurlari asta sirqa tarqalgandan keyin Amerika Oliy sud mahkamasining 2 Oliy sud amaldori bilet sanash Dominion apparatiningki xatolik ahvolini biroqla oshkorlab etibdi. Bilet sanash Dominion apparatiningki xatolik nisbati %68% ni egallaydi ekan. Buningdan xabar topgan odamlar danq etib qopti. Normalda qimoxonning qimo o'ynash mashinalari qimovozlarga 50% umid beradi ekan. Bu Dominion bilet sanash apparatining xatoligi bo'lsa %68% ekan. Talab bo'yicha aytgan chaqda saylam bilet sanash apparatiningki xatolik nisbati %0.% bo'lsa talabga uyg'un bo'ladi ekan. Qonun bo'yicha 0.% xatolikni aslida odamlar qo'lda sanash orqali hal qiladi ekan. Bu xabar oshkorlangandan keyin Amerika davlati ichida cho'ng bir g'ulg'ulga aylanib ketibdi. Prezident Trump әпәндім haqiqatni izlash orqali bundaq vaziyatlar yaralgan ekan. Birinchisi, bilet sanash apparatida xatolik chiqdi. Buni sudmi e'tirof qilgan. Har qaysi qo'shma shtatlar qo'sh liniyalik bilet tashlash orqali vaziyat Trump әпәндім uchun yaxshi taraf qarab mangan. Uchinchi ahvol bo'lsa, Prezident Trump әпәндім tanqid qilgan Amerika adliya organi hech qanday xizmatlarni qilmadi deb Bar әпәндімni tanqid qilgan. Natijada Bar әпәндімнің yozgan istifa xati yana bir burilishni paydo qilgan. Prezident Trump әпәндімге mushundaq yaxshi vaziyatlar shakllanayotgan vaqtida Amerika Cumhuriyetçiler Partiyasining bosh rahbari Amerika Kengash palatasiga vakolatan Prezident Trump әпәндімге bundaq ajallik zarba berishi nimani tushundirdi? Nurg'un davlatlarning prezidentlari Joe Biden әпәндімni tabriklagan mezgilda Putin әпәндім sukut surib keyniga so'rab kelgan edi. McConnell әпәндімning bu qilgan so'zi orqali Rossiyaning prezidenti Putinmi Joe Biden әпәндімni tabriklash bilan birga Rus armiyasi keyni-keyndan 6 pay boshqarilgan bombalarni qo'yib berib, Amerika davlatiga besim qilgan va buning bilan birga Yaponiyaning shimolidagi Ruslar besib olgan orolga Rossiya armiyasi havoda mudofaa ko'radigan ig'ir tipdagi qurollarni jiddiy o'tkagan. Putin әпәндім tashabbuslik bilan yana Xi Jinping bilan harbiy ittifoqdoshlik kelishim qilish to'g'risida signallarni yo'llagan.
bu qitim Prezident Trump efendim rast mag'lub bo'ldimi? Amaliyotda Prezident Trump efendimga ro'y jihatdan intayin ig'ir zarba bo'ldi. Trump efendim bu qitimqi ilishda saylan bo'lgan kundan boshlab ta hozir qadar to'xtamay jang qilib, oxirida o'ziga haqiqiy qarshi bo'lgan kuchlarni bisim bilan maydonga chiqaribdi desak bo'ldi. Amerika Kongressining Kengash palatasida ishlaydigan Cumhuriyetçiler Partiyasining bosh raisi McConnell efendimning ayoli Xitoy, ismi Zhao Xiaolan. Demak, bu oila Xitoy davlati bilan chambar-chas, irmash-chirmash, zich munosabat bilan bog'lanib ketgan ekan. McConnell oilasi Xitoy davlati bilan bo'lgan savdo tijorat va manfaatda zich munosabati bo'lib, McConnellning ayoli Zhao Xiaolanning dadisi Deng Xiaopingning vaqtida bo'lsin, Jiang Zeminning vaqtida bo'lsin, Hu Jintao, hozirgi Xi Jinping qadar iltiz tatib ketgan. Zhao Xiaolanning nomida Xitoy dengiz transport tijorat uchun qatnayotgan bir qancha cho'ng parxodlar bor ekan. Bu transport kemalari Xitoy davlatida yasalgan bo'lib, asosiy mablag'lar Xitoy bankasidan qarz olib yasalgan ekan. Cumhuriyetçi partiyalarining bosh raisi McConnell efendimning keynida Xitoy Kommunist partiyasi bor degan gap. McConnell efendimning ayoli Xitoy bo'lib qolmasdan, ularning keynida g'oyat zo'r manfaat guruhi bor ekan. Prezident Trump efendimning qaytadan prezident bo'lib saylanish ishiga ishlatmagan qarshilik Trump efendimni mag'lub qilish uchun har xil shakldagi kozirlar o'ynaldi. Prezident Trump efendimga zarba berish uchun ishlatmaydigan yoshirin saqlab kelayotgan McConnell efendimga o'xshash cho'ng kozirlarni ishlatib pistalning o'tirg'a tashlab etdi. Endi 1-oyning 26-kuniga qadar 30 kundan jiqroq bu mezgilda Prezident Trump efendimning oldini to'sash uchun yana qanday kozirlar o'ylandi? Kozirlar yana bormi, tugidimi? Trump efendimga nisbatan hozir kim dushman, kim do'st, kim Amerikaning manfaati uchun xizmat qiladi, kim Amerikaning manfaatini Xitoyga setyotidi, hamma narsa Prezident Trump efendim uchun ochiq oshkor bo'ldi. Trump efendimga qarshi turayotgan kuchlarmi amalsizlikdan, kuchi yetmaganlikdan eng oxirgi bir kozir bo'lgan McConnell efendimni ishga soldi deb tushunsak xatolashmaymiz. Xulosalaganda bundan keyingi Amerikaning siyosiy vaziyati ikki yo'lning birisiga qarab mangdi. Agar Trump efendim mag'lub bo'lsa, solchi kuchlarning rahbarligida bo'ladi. Trump efendim va Trump efendimni qo'llagan butun kuchlar hisob berdi. Yana bir yo'l bo'lsa, Prezident Trump efendim g'alaba qilib, Washingtondagi siyosiy sozliqqa yoshirinib olgan timsohlarning hammani eng ashaddiy, eng cho'ng timsohlardan tortib, so'rab chiqib, obdobga tashlab yetadi. Hammanglarning qimmatli vaqtinglar uchun ko'pdan ko'p rahmat.